Dostlar, mağalığımız görürler bana. Okulun bagatı görünür şahane. 700 dolar gibi satılıbdi şu bana. Bana bunusu var. Kadışkaları bile. Asadbek uzman. Asadbek uzman videolu yaptı. 700 dolar gibi satıldı yana. İki önce omuzdan körü video alıştı başladık. Bana. Güller uydurmayan bunu. Usta aynek. Hopa, soruyoruz manolar nimadan bu yani. Aga manoları nima bunu? Yong'oq mu? MDF mi hamas? MDF. 700 dolarga sotildi dedi ha bunu. 700 dolarga sotildi. Mo old ko'rinishlari ham polni MDF. Ha, MDF aka MDF. Onolari ham, ayoqlari ham. Hamas MDFdan bo'lgan ekan mana. Bunu aka misol zakaz qilishsa boshqacha rangidan ham qilib bera olasizlarmi? Aka, ranglari ko'p, har xil ranglarda qilib bera olamiz zakaz. Ranglar bor ekan, biz kecha kech qolib kelibmiz, mana qora ranglari ham bor ekan. Hop, mana kojinlari ham. Kojinlari ham. Hozir bu. Aka, mana qonli aka. Hop, 90lik nomi. 545 545 00 00 58 58. Telefon qilsa dastavka qilib bera olasiz. Ajo shahar ichi bo'ladi, dastavka qo'yamiz. Boshqa viloyatlarga kelishib yetkazib. Ha, misol uchun boshqacha rasm tashlab turib, sizga shundan qilib bera olasizmi desa, rangini, materialini kelishib qilib beramiz aka. Bo'ldi, mana 700 dollarga sotilgan shu. Dostlar, mana bozorda ham sizlar ko'ryapsizlar, nihoyasiga yetib qoldi, hamma yuklab yig'ishtirilayotgan holat, ya'ni ochib turganlardan so'raymiz. Ruxsat bersa, albatta olamiz videoga. Hozir akamiz ruxsat berdi. Aka, buni razmeri nechiga necha? 4.20 ga 2.20. Xo'p, xona va tumbalari bilan necha razmer bo'lib ketib qoladi xonani egallashi joyi? 5 metrli uyga tushadi. 5 metrli. Eniga 3.5 xonaga tushadi, ha? Xo'p, materiallari mo'yishi bo'lyapti mana monolar, mana chekalar qilingan. Aka, bu spalni bo'lmaydigan, ha? Spalni bo'ladi. Tumbalar ochiladimi? Yo'q, ochilmaydi. Bu ham ochilmaydi, zakrit ekan polni. Narxichi buni, aka? Bu narxi 3 million 800 ming kami bor deyapti. 3 million 800 ming kelishilaveradi. Xo'p, bunisi boshqacha fason ekan mana. Mana mayalarni ko'ja ham qilib qilaverasizlar, ha? Koca ham qilib qilaverar ekan. Xona laminatdan. Yo'q, yettiga bo'lsa yomg'ir bo'lsa uyaladi. Tumbalari mana 4ta. Hop. Ko'rinishlari mana uzoqdan. Furjina, yumshoq. Yumshoq furjinalik. Hozir narxini so'raymiz akamizdan. Aka, bu tumbasi 4ta bo'ladi, ha? Mo laminat. Xona laminat. Hop, material mo'yishi, bular ochilmaydigan, ha? Ochilmaydi. Hop, nechiga necha bu? 4.20 ga 2.20 bo'ladi. Bular hammasi manaqasiga 2.20 bo'ladi, ha, ugalovlar. Hop, 4.20 ga 2.20 bo'lyapti. Bu ham 5 metr, 6 metrli xonaga tushar ekan, ha, bu 5 metrli uyga tushaveradi. 5 metrga ham tushaveradimi? Buni narxini ayting unda. Bular 4.5 million kami bor deydi. 4.5 million kami bor buni ham. Oldingi narsa qo'yilmaydi. Ko'rasizlar, kelishiladi. Kelishiladi. Hozir nomerni aytib ketamiz, xudo xolasa. Oxirida videoda. Hop, bu boshqacharoq ranglari. Ha, buni bu tomoniga ham ugalov qo'yilgan ekan, ha? P P ekanda bu. P S shunaqa ko'rinishdagisi ekan mana. Ikki tomonga ham ugalov qayrilgan. Buni tumbasi ham 4ta bo'ladimi? Bu nechiga necha endi bu? 220 ga 520. 520 ona manaqasiga bo'lyapti. 220 ikki tomoni bunaqasiga 520 bo'lyapti. 6 metrli xonaga ekanda bu. 6 metrli xonaga tumbasi 4ta bo'ladi, xona laminat bo'ladi. Endi asl laminatni misol uchun biror bittadan zakaz qilib MDF qilib beringlar desa, aynak ustiga bosib qilinaveradi. Narx o'zgaradi lekin. Xonani xohlagan ko'rinishda qilib beraverasizlar. Xo'p, bu narx chunda aka? Buni 5.5 million deyapmiz, kami bor. 5.5 million kami bor. Xuddi shuni misol. Rangini boshqa qilib materiali. Koja desa koja, liboyini tabga qarab qilinaveradi. Xo'p, buni ham 5.5 million kami bor deyapti akamiz. Ona birinchidan ham aka, aytmasmi? Xo'p. Bu ham ugalov ekan, ha? Ko'rasizlar, bu kecha kichkinaroq. Turjina. Arka ko'rinishlari material qoplab qo'ygan. Bu buniki emas, ha? Yo'q, bu
Ha, bo'ldi. Bo'ldi, tushunadi, tushunadi. Yasucho buni bu tomoniga ham qo'ysa bo'laradi. O'rnaveradi, bir-biriga tushaveradi. Bir-biriga tushaveradi. Buni ham tabletka 4ta bo'ladi. Bu ham 4ta xona. 420 bu ham. 420 bo'ladi. Hozirgi holati 320 ga 220. 220 ga 320 bo'lib qolyapti. Bunaqasiga mana adeni bunisini ham qo'yib olsa bo'laveradi. Xonalar kichkinaroq bo'lsa. 3.5 qilib qo'ysa ham bo'laveradi. 3.5 3.5 ga ham 10 bo'ladi. Mana tumbalari 4ta ochilmaydigan bu ham. Kurjinalar Kurjinalar qozonma chalkin. Xo'p, buni ham materiali xohlagan rangga bo'laveradi. Xo'p, mana onisi nimadan? Bu MDF mi? Yo'q, akril mi usti anaqa? MDF emas bu. Ha, laminat qog'oz yopishtirilgan. Ko'chimli etib boshqa bo'lmaydi. Buni narxi? Bu 2.800.000 kami bor deyapti. 2.000.000. Mana bu qo'shilsa 3.800.000 kami bor. Mana bu 1.000.000 turar ekanda, mana. Bu bilan o'zi ikkita bo'ladi-da bu 4talikni. Ha. 5talik uchun ikkita tumba, bu stol uzayadi, shuning uchun 3.800.000. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p. Mana tumba qo'shiladigan bo'lsa 3.800.000, agar mana shu videodagi holat bo'lsa 2.800.000. Aka, endi shahar ichidagilar zakat qilsa besplatni dastlab. Ujar rayonlarga kelishilgan hol. Bo'ldi, telefon nomerini ayting unda aka. 97lik 990 990 0996. Telegram bor. Agar yozsa, rasm tashlasa, bir-biringlar bilan informatsiya alishaverasizlar. Bo'ldi aka, rahmat. Bozoringizni bersin. Xo'p, ba'zilar mana 3.5 joyga tushaveradi. Podkoja, moshi materiallar ishlataverasizlar. 2.5 ga 3.5 razmer. 2ta tumbasi bor. 2ta tumbasi bor, bitta xona bor, stoli bor. 4.500.000 so'm narx. 4.500.000 so'm. Mollar moshi. Materiallar moshi. Xo'p, materiallar moshi. Bunda qo'yilgan aka. Mana yumshoq. Kurjina, bu tagi chiqmaydi lekin ha buni. Bu tagida chiqmaydi, chiqadiganlarimiz ham bor. Chiqadiganlari ham bor. Bor. Xo'p, buni endi buni so'ram. Buni mana stoli bilan turibdi. Boshqalarida stoli bilan. Boshqa rasvetkalar, materiallar har. Xo'p, bu material, aha. Bu ham moyishi material. Buni ham tagi chiqmaydi. Ular chiqadiganlari bu tomon. Tumba 2ta. Tumba 2ta. Xo'p, padushkasi bor 2ta. 2 xil rang bo'laveradigan. Buni narxi? 4.5 million bu ham. Razmeri ham shunaqa. 2.5 ga 3.5 dedingizmi? Xo'p. Bu mana spalni bo'ladi. Bu spalni bo'ladigan mexanizmlik. Xo'p. Bu yerga mana 2ta tumbasi qo'yiladimi uni? Bu yerda shunday bu tomondan yotiladi. Bu tomondan. Ha, bu yerdan bunaqasiga, ha. Maykada 210, men aytdim 2.5 metr bo'ladi. 2.5 metr, ha. 2.5 metr. Bu yerga 1.5 metr. 1.5 metr. Spalni. Xo'p. Mexanizm. Mana onisichi? Uni sondiq. Sondiq bu. Xo'p, bu yerga sondiq mana. Aka, buni razmerini ayting. İki xil bo'ladi. Bizda qo'yilsa bo'laveradi. Bo'lishli modeli. Qora, yarimi qora, yarimi oq bo'lib. Xo'p, mana onisi nima buni? Laminat bular. Laminat. Buni ham xona bor. Buni ham xona bor. Razmeri aka? Razmeri 210 ga 340. 210 ga 340. Narxi? Narxi 4.5 million so'm. Bu ham 4.5. Bu ham 4.5. Oxirgimi yo kelishiladiganmi? Kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Telefon nomerini oxirida aytib ketamiz. Telefonlarimiz bor mana qalbi. Xo'p, bu ham razmer bir xil ekan-a, ikkovi. Narxchi bunda manaqa sal manaqalar ishlangan ekan. Puli bir xil bu ham 4.5 million so'm. Razmeri bu ham spalni bo'ladi, sandiqi bilan. Xona bor. Xona nima bu? Laminatmi xona ham? Xona ham laminat. MDF desa-chi? Zakaz desa-ga beraveramiz. Zakaz sekan qo'shilib qoladi. Xo'p. Xo'p, bu mana ko'tariladigan sandiq bilan aka. Bu ham moshi. Bu ham moshi. Nima bu? Drapmi bu? Nima bu material? Bu moshi material. Xo'p. Xona. Mana xona. Laminat. Bitta katta kubigi bor. Bitta kubigi katta mana. Bu ham sandiq bo'ladigan. Buni ham stollari bor. Stollari bor. Padushka mollar radnoymi? Radno, mana o'zingizga yarasha. Mana har xil rangda padushkalari. Bu ham har xil bo'ladigami yo bir xilmi? Xo'p, padushkalari. Buni mo suyangichi bo'lmaydi ekanda ikkita tomonda. Buni orqasida atablenasi borlarga, o'sha domlarga, kvartiralarga yaxshi tushadi buni. Bunisi ham mana shu rasvetkasi stol bilan ikki xil qo'yilgan. Xo'p, nargi bilan bu bir xil, faqat buni xoni boshqacharoq ekan-a? Boshqacharoq bo'lsin. Xon buni chiroyliroq ishlangan ekan mana. Bu material qanaqa xonda? Bu xona MDF, usti aynan.
Hem de süsüye aynı yorunlatır ki. O. Narx bir xil mi ki o da? 5.5 milyon so'mdan sotiladi ikkosi ham. Xo'p, buniki mana unisa bagati ko'rinish bo'lsa ham narx bir xil. Narxi bir xil. Bo'ldi, bunisi tushunarli. 5.5 million so'mdan kelishilgan narxda. Buni bu ham shu bilan bir xil narsa. Ha, bu ham bir xil narsa. Razmerini aytmadik-da buni aka. Bu razmeri 3.5 ga 2. 3.5 ga 2. Endi qarang, mana shu xuddi shu ko'rinishda bittamtasi misol 2.5 ga 2.5 qilib beringlar desa. Qilinaveradimi? Razmerida qilib beramiz. Zakat qilinaveradi. Telefon qilinsa kelishilgan holda qilib beraverasiz. Men ham sizlardan a? Yo, o narginmi? Yig'ishtirib ketdi ular. Ha, bo'ldimi? Mana shu yerga do'q biz ikki. Xo'p, telefon nomerini ayting unda aka. Telefon nomerimiz 90 624 12 12 ismingiz? Yodgorbek. Yodgorbek. Misol biror telefoningizni Telegramga yozsa, rasmlar tashlab beraveramiz. Rasmlar tashlab beraveramiz. Xo'p, mana bitta narsani tanlasa, dastavka qilib berish. Dastavka qilib berish, shahar ichida dastavka qilib beramiz. Anjonda o'ziga. Tashqarigacha. Tashqariga kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda. Bo'ldi. Agar misol uchun ko'proq rasmdagi odamlar ko'radi-yu, telefon qilib qandaydir endi zakladini bersam, ko'p etajda yashaydiganlar ham bo'ladi-yu. Joylashtirib beraverasizlar o'zingizlar. Bo'ldi mana dazlar ko'rib, o'zlar telefon qilib gaplashib, Telegramda yana rasmlar ko'p aka. Rasmlar ko'p aka. Rasmlar tanlab qo'yib qilib. Rasmlar tashlaymiz. Tanlaganini qilib beraveramiz. Kelishilgan holda narxlarda ham uyga borib razmer o'chkaban qilib beraveramiz. Razmer o'chkaban qilinaveradi. Endi yana bitta savolda ekan. Mana uni misol uchun bitta odam ko'rib turib, xuddi shu razmerda misol kojinni qilib ber desalar, qilib beraverasizlarmi uni ham? Kojinni qilib ber desa, kojinni ham. Materialni bo'yin tanlasa, rangini har xil qilib qilib beraverasizlar. Xonlarini ham har xil ko'rinishda qilib beraverasizlar xonlarda ham. Xonlarini ham qilib beraveramiz. MDF desa MDF, MDF ustiga mana aynak. Aynak desa aynak. Bo'ldi, tushunarli. Aka, rahmat. Xo'p, aka.